Yuring. Otamizni tori. Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Halima. Tilovat qilganlarimiz parda tushgan bo'lsa, o'zing kechirgin, Allohim. O'zingni birliging bilan o'qidik, o'zingga tahya qildi savobini Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam saboblariga, zurriyotlarini, ahli baytlari bilan o'shalar qatori mana shu langarbimda Axskentda yotgan ahli mo'minlarga, mo'mina muslimalarga, shayda yotganlarga, shayda omin deganlarga, hammamizni ham unvonlarimizga hadya etdim. O'shalar qatori yangi mehmon Karimov otamizga ham hadya etdik. Alloh taolo dargohida qabul qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Allohumma maghfir li wal walidayya wal ustaz wal jami wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Joylari jannatda bo'lsin. Ikkinchi Duo qil, katta. podshoyimizga Men ushlab turaman. İlahi amin. İlahi amin. Amin de o'ng'idan bersin. Allah'ım eyni bir ummet qilib tarbiya. Ilohi amin. Allah o'zi panohida o'zi saqlasin. Ilohi amin. Gunohlarni rahmi etsin. O'layotgan podshomiz ham yoshi bo'lsin. Unda ziyorat qilaversin. Ilohi amin. Allah'ım Islom otamni ham dala qilib. Qishloqlarimiz tinch bo'lsin. Mahalla ko'ylar qondosh urug' ini-sinilar bir-birlarini Allah mehr Joylari bersin. jannat. Otani Podshomiz jannatda bo'lsin. O'sha dunyoga Joylari bersin. jannat. Yo'llari rohatda bo'lsin, ilohim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi va ala alihi va sahbihi va sallam. Bi fazlika subhana rabbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Ulug'lig'ing, buzrukliging, buyukliging ulug' kalomlaringda mana shu Naba surasidan o'qidik. Bexato, beriyo, benuqson, mukammal o'zingga yuzlanib o'qiganlar qatorida qabul qilgin. Parvardigora, bugungi qilinayotgan ehsonlarni qo'y qo'chqorlar so'yib, xatmi tushirganlarni, sipora Qur'onlarni mukammal o'qiganlarni, hajga borganlarni savobini berib, bu savoblardan barcha ahli mo'min o'tgan umidvorlarni bahramand qilgin. Shularning qatorida bu ehson sababchi Islom Abdug'aniyevich Karimov otamizni ham ruhlarini shod qilgin, oxiratlarini obod qilgin, qabr azobidan o'zing saqlagin, munkar nakirlarni so'roq savollardan oson o'tib, birinchi poya qadamlarni jannatlarga ravo ko'rgin. Ilohim, ilohi amin. Allohu akbar. Hamma Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelingizlar. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmat, rahmat, rahmat. Uztoda.com taqdim etadi. Tinglang hikmat so'ylayotgan o'zim chinor yaprog'iday, mavzilardan sado bergan to'lqin to'lqin titrog'idir. Hammamiz Allohga sajda qilsin, suyib ketib, suyib ketib. O'tiringlar.